Assalomu alaykum aziz obunachilar. Kanalimizga yangilar va bizning muxlislarimiz. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Videoga like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Bugungi mavzuimiz Google kompaniyasi. Sergey Brin va uning do'sti Larri Page Stanford universitetida o'qib yurgan paytlarida Google'ni yaratishdi. Boshqa qidiruv tizimlaridan farqli o'laroq bu loyiha turli saytlar o'rtasidagi aloqani tahlil qilish imkoniga ega edi. Mazkur tizim PageRank nomini oldi va loyihalar tufayli Brin va Page dissertatsiyalarini muvaffaqiyatli himoya qilishdi. Google kompaniyasi rasman 1998-yilning 4-4 sentyabrda Kaliforniya shtatida Mellon parkida garajda ro'yxatdan o'tkazilgan Google nomi 100 nolli bir raqamni anglatuvchi Google so'zidan olingan. Google so'zlari, lekin buni chop etilayotganda bitta harf xato ketib Google so'zi paydo bo'lgan. Brin va Page ajoyib dasturchi bo'lishlariga qaramay, ijtimoiy dizayn ustida ishlash ularning ojiz jihatlari edi. Shu sababli hozirgi kunga qadar Google'ning bosh sahifasini faqat qidiruv maydoni va turmachasigina tashkil etadi. Keyinchalik tizim Gmail pochtasi, Google Maps xaritalari va bir-biriga integratsiyalashgan o'nlab mahsulotlar bilan boyitildi. Internetdan foydalanuvchilarning taxminan 82% Google'ni qidiruv tizimi sifatida tan oladi. Qanday qurilmaga murojaat qilmang, Google'ning mahsulotiga duch kelasiz. Google tomonidan login va parol yordamida tizimni bir marta kirib olgach, boshqa istalgan mahsulotlarga o'tish imkoni bo'lsa, ikkinchi tomondan Google tizim foydalanuvchilari o'rtasida Facebook ishlanmalar mavjud kabi juda ko'p ma'lumotni yig'a oladi. Asosiysi diqqatni foydalanuvchiga qaratish, qolgani esa asl tizim maromiga uchaveradi. Bu shior Google kompaniyasining bosh falsafasidir. Aynan shu tufayli Google bugungi mashhurlik darajasiga erisha oldi. Desak qo'mbolaga bo'lib qo'ymaydigan bo'lamiz. Google hozirgi eng katta pul topadigan kompaniyalardan biridir. Google'ni yaratgan insonlar hozirda eng katta pul topmoqda. Shuning uchun ham eslatib o'tamiz. Uni yaratgan katta pul topa oladi. Undan foydalangan emas.